Eyo, barchaga salom akalar, sizlar bilan birgalikda Maosha Kristal. Do'stlar, uzoq vaqtdan beri kanalimizda video chiqmay qo'ygandi. Buning uchun xullas uzr so'rayman va biz videoni boshladik. Shunchaki maza qilib shader bilan 4K anaqada выживание qilamiz. Qani bo'lmasa ham ketdik. Voy, Nimaga sani o'ldirmayapti? Kimdir Boya urganim endi Kim? Baland joydan quladi. Suvga Bilan quladi. Mani filmni qaragin. Hozir ko'ramiz. Oh, Silex ham shunaqa. Telefonda birinchi Minecraft o'ynaganim esimga tushyapti. O'sha Minecraft ham sudo bilan o'ynardik. U temir topdim men. Bu yerda anavi bor ekan. It bor ekan, unga suv topib kelaman. Kuchasi oshga. Yaxshi, men temir Qachon topdim. Уже вообще kuchayib ketamiz. Ha? Qachondir senga ham challenge berarman. Oh. Uy, creeper. A nomard. Hozir shader tashlab bering. Shader tashlab beraymi? Shader boshimga uraman. Men oldin tashlay, keyin sen ko'rgin o'sha shaderni. Qaysi shader ekan? Nima shader ekan? Tashiyman. Tashiyman. Nomini aytma. Ishlatib ko'r. Nomini ayt. Yo'q, tashiyman, ishlatib ko'rasan. Sen ishlataman degan, men tashlab beraman. Yo'q, sen nima shaderligini aytsang, keyin men ishlatishim mumkin. Judayam yengil shader, hamma kompyuter ko'taradi. Menga yengilligini qizig'i yo'q, просто qanaqa shaderligini so'ramoqchiman. Nomini aytsang, men уже bilib olaman o'zim shaderni. Ha, bo'ldi, hozir tashlayman. Oh, baba. Nima deydi? Sudoga TP qo'rar ekanmiz. TP Cyrex Tashlab bering. Yo'q, hozir Voy. keyingi anunda. Hozirchalik turib. Yo'q, mana shu videoda tekshirgan shuni. Obunachilarning oldida addushi tekshirgan. Mayli, tashlay, давай. Hozir. Men boru bedarsiz zo'r o'ynaganman. Bo'ldi ana. Shader. To'xtalaring. Biza shunda mana bu yerda anaqa bor ekan bizada. Durbi, ana binokl yasasak bo'ladi, durbin. Mana bu oldimizda anu Durbin? Ha, mana bu shaxtdan ichida shunda anu bor ekan. Короче, nima deyiladi? Olmosmidi, Bitta oltinmidi? kristal bilan Da, kristal bilan ikkitamizmi? Da. Da, yasaymiz. Lekin bizda S tugmasi bor. Tashladingmi? Tashladim, ishlatib ko'rgin addushi. Maza qilib yuborasan. Bo'pti, ko'ramiz Maza qilib hozir. ishlatsam. Do'stlar, Videoni mana shu shader bilan ham olsang mayli. Bo'pti, Mayli, qarang. buni eplamasang kerak, bu shader anaqa joy olamiz. Do'stlar, hozirchalik videoni короче to'xtatib turaman yoki qirqib yuboraman. Shuning uchun anaqa qilmaysizlar, men hozir sudoni anaqasiga kirib chiqaman-da. Bobik bor, o'ynashmaydi. Bobik. Bobik bor. Короче, shu video sifatli chiqishi uchun masalan mana shunaqa qilish kerak edi. Men taxminim bo'yicha tez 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 normal gapirib tashlaysiz, bo'ldi уже. Ani quvib yuboradi. Uy, skelet bor ekan. Gapirishga ham ulgurmaydi odam. Mana shu pastdan qurib Kim tashlaydi. bos? Film bilan olding. Kimga suv kerak, kimga it kerak. It. It kerak bo'lsa, men it bor. Kim meni oldimga tepa qilib yuboradi? Toshi bor, daraxti bor. Ikkinchi itini ham asrab olyapman. Ey, yordam Vrachchalarni kerak, yo'qotib, tosh hamma kerak. Ha. Uy, kallasiga uradi. Manda Bobek, aka Bobek bor, ketdik. Shaderni qo'shib ko'rdingmi? Rostdan ham, do'stlar. Hozir shader qo'shib ko'ramiz. Qo'y, dalik kuchli. Atrofim skeletlar bilan to'lib yotibdi. Ichib turaymi? Sayrak ichib ketdi. Voy, yaxshi bo'lmadi lekin. Do'stlar, bizlar bilan birga o'ynashinglar mumkin. Buning uchun jamoaga qo'shilish xohlasanglar, o'zinglarni Telegram linkinglarni kommentariyada qoldirasizlar. Shundagina bizlarni jamoaga qo'shilishinglar mumkin bo'ladi. Ya'ni bizlar bilan o'ynaysizlar. O'ynashinglar. Ham qilishimiz ham mumkin. I. Boks ketdi. Itlar jangi. Voh. Do'stlar, bu sezgan deb bo'luvdim. Do'stlar, Ovqat to'g'ri sezgan deb kerak. bo'luvdim. Man. Uy, qo'rqitib yubording, sanmiding. Unda ovqat bor. Ovqat, Bos, ovqat yo'q. Bos Bobek. O'lvar bo'ldi. Ovqat yig'ib tur, man aniq ko'raman. Bos Bobek. Tosh bosh qilib tur, uy qurib yuboraman. O, ana, нормальный. Bos Bobek. Man Bobeklarni qara. Короче, uyga kelsam hamma chala bitma, yani bitta devor uyimizga. Keyin anaqa ham olib kelib yuboringlar. Devorni oldiga. Devor. Ovqat olib keling. Tosh bilan anavi beringlar, daraxt bo'lsa mana bunaqa daraxt. Qishloq zombi demak, bu atrofda qishloq bor. O'tkazib qo'yish kerak, o'tkazib qo'y, o'ldirma. Borib bosh mashina urib Menga sama. Kimga anavi bering, fakel? Yo'q. Menga ber. Keyin oldin o'tish. Yo, menga kerak, manda resurs pack bor, просто menda pin bor. Man itimni hozir o'ldiradi ana kichik Ovqat, bor, ovqat kerak. Man itim o'lib ketsa o'qiyapman-da. Mujik. Opa. Jo'jalarni onasini o'ldiraman. It kallangga skelet o'ldiradi, yarim, bir yarimta. Oxiri portladi ham. Omad kelishi uchun hali bor. Hali omadim yo'qdir. Nima yesingizlar hozir? Masalan, ovqat kerak deydi, ana o'lib chiqadi. Cho'chqa chiqadi-yu. O'lib o'ldi. Yo'q. Skelet bu yerdan zombidan ko'ryapti. Cheat bilan bo'ladi. Skelet zombidan ko'ryapti. Ha. Va. Anu qolmadi-yu. Sayrak, Tosh. Отключение. Mana o'ldirdi odam bu. Qattidan eshitdi. Qattidan ukam. Ma. Hammamiz o'lib ketamiz. Nima? Ovqat Ertalab Uyni bo'ldi. tezlashtir. Ha, san narsa bermasdan turib qatdan tezlashtiraman, tosh olib chiqib olmay ichkaridan. Ikkalingni Nimaga? qatdan chiqdingsan bola. Tosh Manda tungi ko'rishga bor derdim, to'g'riroq resurs pack bor, kechasi ko'rsatadigan. Bo'ldi, menga mana shu tosh yetadi. Zombi kokkanga o'xshayishgan. Короче, suvda qayerdan menga Ko'mir bor. Короче, suvda anavi bering. Nima? Nima edi? Esi kelmayapti. Короче, daraxt kerak. Ha, senga har doim aytganman, shu resurs packka yuklab olgan kechasi ko'rsatadigan deganman. Men daraxt so'rayapman. Menda o'zimda yo'q u daraxt. 3 ta dona ekan. Sabr qil, ko'mirni oxirigacha olib olay, keyin olib kelib beraman. Men Bitta o'lib yuborib. Stashkalarni quryapman. 2, 3 skeletga nima bor mana shu yerda? Creeper mana bu yerda nima portlayapti? Voh. Daraxt o'zim olib kelar ekanman. Daraxt bo'ldi mendan. Daraxt mendan. O'ldiradi. Yo'q buni. Ovqat kerak. Kallaga shu zombini o'ldirgandan ko'ra shu zombi meni o'ldirmaydimi? Man itlarim yo'qolib qoldi. Ya, bitta O'lib uyimiz ketganmi? bitmayapti. Hamma uyga kelsin, uyga salkam stashkalar tayyor. Qarshi salkam devorlar yopilyapti. Kelinglar, kelinglar, kelinglar. Hamma uyga kelsin. Mayin qilyapman. Minecraft birinchi qoidasini buzgan holatda eng pastga qarab Anam skelet bilan suv ekan. Nishga To'g'ri. Bola. Yog'och bormi, yopib boringlar shunda, yog'ochim qolmayapti. Voy. Katta fara. Kelaylik, kelaylik, kelaylik mana. Shu temir topamadim man. Uy, kallasi yomon. Bo'ldi mana. Ha, tirik qolgan. Skeletni man o'ldiraman, skeletni man o'ldiraman. Uy, hamma kirsin, hamma kirsin. Tez, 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 tez yopinglar, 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 yopinglar. Yopinglar, yopinglar, yopinglar. Tezlash, tezlash. O'ldirib tashlayman. Ha, jo'ya. Ochinglar. Talpa, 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 talpa. Yopib tashlanglar tezroq. Akbar, qattasan? Yordaming kerak. Bo'ldi, uyga borib ol. Bitta qanaqa yordam berdi? Uyga kir. Uy, kallasiga yomon skelet. Ertalab yopdi ekan. Daraxt olib kelaman man hozir. Polda oddiy daraxtdan qilamizmi? Yo'q, man ko'rsataman daraxt. Voy, iflos. Ketomon oldinglar, sizlar anu qilib turinglar. Men sayrak uyi zombi ko'pligini qaranglar. Shuda. Daraxt. Ketdi avtogonli ikkita skelet. Anaqalar bormi? Sizlar? Manda bor. Yopib qo'ydinglarmi uyni? U yopibsiz. Ha, Uy, man uyga kirib olaman-da. Ashta eshik qilaylik. To'xtang, to'xtang, daraxt olib kelganman man. Hozir atrof yopilgan hozir. Birinchi bo'lib tom bilan polni yopish kerak. Manda lapatka yaxshi yuradi. Nima daraxt qilamiz? Poldan daraxt qilamiz. Yo'q, manda Mani urib yuboring. Eshikni siz yasab oling. Yo'qga ovqat beringlar. Eshikni. Yopsakda qo'yib. Man ko'lab chiqaman past. Bizga Bitta mana jon shu qoldi, kimdir urib yubordi. Voy. Sa, bitta qish kerak endi bor, bu yoqqa ketarmiz. Nima deysiz? Zaryad tugab qoldi. Voy. Daraxtni ketib qolamiz. Zato ertalab bo'ldi nihoyat. Am taxta bilan yopib tashlaymiz. Voy, boyo noutbukdagi suv ekan. Sezdim. Mana salkam qilyapti. Man eshik uchun joy tayyorlayman. Eshik manda bor qilma qo'ydilar. Bo'ldi, bo'ldi, topib turing. Mana shu yetalmi, yana bitta ochamizmi? Bitta o'rtadan bittalik qilib qo'yamizmi yoki nima deysiz? Bo'pti, ikkitalik ochib yuboraylik, mana bu yerda. Uzr, uzr, uzr. Mana. Eshik bor kaka. Ye. Uzr. Topdi. Bitta o'rtadan olib ketaman shuni. Qorning to'qibki, ana. Ha. Ketdik. Mana shu daraxt menga yoqyapti. Shu daraxtdan qurish kerak uyni ham. Man ketdim, qishloq topaman. Sen qishloq topguncha boru. Kim? Kim uryapti? Hop. Man uyni bitta blokka surmasam bo'lmaydi, to'g'risi. I? Qishlog'ing bo'pti. Qishloq yo'q. Ha, bitta blokka surmasa bo'lmasa ekan. Xuni o'qotdi. Man hozir surib tashlayman bitta blokka. Biz bor. Uch yil yonimizda bo'lsa, anan serverda. Yonu, yonu. Ha. Endi insofli odamga F4 bosib borsam, u kredit kod kiritdi shunga deb. Ha. Tak. Shaxtacha topdim. Nima? Sudo. Sudo, o'zingni o'ylama. Shaxtadan bizaga ham narsa olib kelasan endi. Hop. Ya'ni Qishloq borishga kelishadi. Nima deysiz? Qovoq chiqdi. Qovoq chiqdi. Qishloq borishga keldik. Man bugundan boshlab. Muhammad ko'raylikchi. Qo'y bo'lsa qo'yni o'ldiramiz. Qishloq bo'lsa qishloq o'ldiramiz. Va. Yaxshi, mana bu yerda hamma ishlayapti. Men itlarni topdim. Nimani? Chuqurlarni topdimmi? Ha, yo'qotgan itlar. Qidiryapti. Yo'qolganlar topildi. Bonusiga mollar ham topildi ovqatga. Ey, o'ldirma, o'ldirma, iltimos o'ldirma. Nimaga o'ldirma ekan bilasanmi? Nechta mol? Olib kel shuni bazaga olib kela olasan. Menda skelet suyagi bor hozir. Anu qilamiz. Bo'ldi, qo'lingdagi olib kelgin. Ha. Ha, bu hop, hop. Har doim aytganman, ko'mirni orqasidan temir chiqadi. Men hozir anu yasayman, tez-tez mataga yasayman-da. Anu qilib qo'yaman, shunda ekin-tekinlarni hammasini qilib chiqaman. Shu. Suv kerak, suv kerak, suv. Yonida bitta qo'yamki yonida bazan yo'qotib Yo, qo'yam. To'xtang, to'xtang, to'xtang. Biz sigir olib kelishimiz kerak. Sigir olib olaylik. Bitta sigir. Bo'ldi, mana sizga man tepa qilaman-da hozir. Siz sigir olib kelib tursangiz, men u yoq uyi zo'r qilib tashlayman. Yonimda sigir hozir. Mana, mana, men yo'q, bro. Men. Uyi yo'lni bilasizmi? Tashla. Mana shu tarafda pastdami? Uy, o'lib qoldim, a? Yo'l qaysi tarafdan? Shu, men ham hayronman. Topib turing, sizni qidirib ko'raman. Topdim. Tepaga qurib chiqaman hozir, bro. Tepaga qurib chiqaman-da, siz meni ko'rib olasiz. Siz chang-panglarni ham to'g'rilab oling. Tepaga. Chang-poniga. Chang-poniga chiqardim. Bo'ldi, kutib turing. Men bitta balandroq bor ekan, o'sha tepasiga chiqyapman. Chiqyapman endi. Ko'rdingizmi? Bitta molni past. Bu tarafga ko'rmadim. O'zi nima? Bitta it ko'rdim pastda, yo'q, u emas ekan. Endichi endi ko'ryaptim. U tepa alaja ko'rmadim, tepa endi. Nima deysiz? Toqqa o'xshagan joy. Yo, tog' emas-da, menda hozir qarang. Bundoq turinglar. Chang ko'chirmayapti. Internet qotdi. Ha, bo'ldi, umid tuzamiz. Voy, hozir boshqadan kirib chiqaveraman-a. Bo'ldi. Internet qotyapti. Ha, u xato olib boraman. Yo, shaxtaroyda olib qoldim. Endi men baribir bo'lsa ham o'raman o'shani. Uygacha yo'lni qanaqa topsa bo'ladi? Biznikimiz ham ko'rinmaydi. Mana bitta yo'l yo'q. Nima bo'lajak? Cho'tib qolaman. Bilak changni ko'paytirib bo'lmasa. Xo'p, men garchi daraxt chopib kelaman, nima qilsam bo'ladi? Ammo pol bilan tomni hal qilaman. Katta shaxta bor ekan, kim keldi, kim aytdi? Katta suv oqayotgan shaxtam pastga qarab. O'sha yerda turing, bro, hozir men sizni olishga boraman, men u yerda bilaman. Sal kutib turing, bro. O'sha yerda. Men olishga boraman. Pastga tushib qo'yaman, otiga chiqib. Yo'q, o'sha shaxta taraf turing, o'sha shaxta taraf turgan bo'lsangiz yaxshi-da, chunki mana men keldim, o'sha shaxtdan oldiman. Hech kim yo'q. Bitta anaqa bor. Sigirlarimiz hozir uyimizga borishimiz kerak-da. Sizni ko'rmadim, to'g'risi. Ay, bu qanday, endi qanday o'tin chiqaman? Bo'ldi, tepa qo'ra qoling. Men uyimiz yaqindan mol-pol qidirib yuraman. Faqat menga qilmaydi. Uyimizdan uzoqroqdaman. Sen ham uzoqdasan, u ham uzoqda, boshqalar ham uzoqda. Sayrak. Kim uyda o'zi? O, men topdim mol qo'ylarni. Mollarni ham molni qo'ylarni topdim ikkitalab. Anavi qilib yuboring, bro. Hakerus. Ey, bro. Ha? Yordamingiz kerak, tepa qilib yuboring. Sizni mana bu to'rtta mol, mana hozir tepa hacker Verstappen, mana qarang, bro. Ko'rasiz? Mana u orqaga qarang, oq daraxt turibdi, qayin. U to'g'rida, mana o'sha to'g'riga yursangiz uyimiz o'sha yerda. Shu mollarni siz olib boring, men hozir daraxt anaqa qilyapman-da. Qo'ylarni olib bormoqchiman. Bo'ldi mana. Men hozir qo'ylarni olib boraman. Qani, qo'ylar, qanisizlar? Qo'ylarni topish kerak. Men hozir hamma qo'ylarni olib boraman. Siz uylarni olib borasizmi? Yaxshi. Ikkita mol olib bors, ikkita mol olib bora olsangiz bo'ldi, bro. Men hozir qo'ylarni qidiryapman. Shu qo'y po'ylarni olib borib olib, ko'paytirib olaylik, bo'ldi уже. Ovqatdan problema bo'lmaydi. Ikkita mol olib borasizmi, bittami? Uchta olyapti. Uchta? Ha, bo'ldi. Men qolgan unda bitta mana bu qolib ketdi. Qo'ylar topilmayapti hozir. Hozir Hali uyga ancha ekan. Orqaga yuravering, bro. O'zi topiladi uy. F5 bilan yuring. F5 bosadi. Men qo'ylarni qidiryapman. Qo'ylar mana shu yerda yuribdi. Bo'ldi, uyga yetib keldim. Uyga yetib keldim. Bo'ldi, zo'r. Siz unda uylarga yetib kelgan bo'lsangiz, men hozir tez-tez anavi qurib tashlayman-da. Reshotka. Uy oldiga olib kelib qo'ygan bo'lsangiz, bo'ldi, siz xohlasangiz anavi qilib yuboravering, kirib ketavering. Men hozir Uyga javob qilib beray yo javob. Yo'q, men hozir reshotka yasayman. Sudo deganlar nima qilyapti? Mana Sayrex odamni solib, ana Sayrex degan o'ldirib tashlayapti. O'ldirmang. Hozir to'xtang. Bo'ldi, yozib qo'ydim. Xo'p, men hozir tezda uni yasayman. Bo'ldi, ket, reshotkalar tayyor. 24 reshotka hammasi yetadi. O'ynayapsizlarmi? Ha. Ana, Qaysi server? To'xtab turing o'zi. Kirib turing, shuni olib kirib turing. Hozir qo'yaman men o'zim. Bo'ldi, mana shuni o'zi yetadi, men mol kerak emas. Ikkita mol yetadi. Sizda bitta aniqasi, anavi berib, bitta molga berib yuboring. Bug'doyisi. Men ikkinchisini bittasiga berib yuboraman. Men bunga berdim men. Bo'ldi, qarab turamiz. O, ana. Yana mol. Dastigi. Nechi server? Kiring, tez. Любой versiya bir yigirma to'rtga birdan tashqari. Bir yigirma birdan Yana o'tib bo'ldi. Ha? Men tezroq. Ey, sekinroq. Sizlarni yo'q ekan-u, daraxt kerak, tomni yopishga. Men anu yoq qo'yay. Tomni yopishga oddiy daraxt bor menda. Ya, oddiy daraxt xunukroq bo'lib qoladi. Sayrex hozir bir nima qilyapman-da. Nima qilyapti? Ovqat qo'ysam, ovqat urib tashlab o'ldirib beryapti. O'ldirib tashlayapti, ovqat qo'yib. Olib tashlayapti. Voy. Ha. Kalta deydi. Ha, chiqib yur. Qochib yubordi. Qaysi tarafda uyimiz? Ha, bo'ldi, topdim. To'g'ri. Bitta mis uchun men daraxtimni yarmini olib Men hozir anavi qilib olaman-da. Ferma ham quraman, anavi ham qilib yuborsak, oxirida qo'y uchun. Yetib qo'yar, ham zombi bo'lib ketman. Zombi. Hop, bo'ldi, sakkizta, shu eshikni tagiga qo'yib qo'yaylik. Uy, kallangga oyog'im, mana shu kallasiga urish kerak. Ey, yo'q, qani zombi? Kallang. Uy, mani uradi. Bo'ldi, ana. Bo'ldi, ammo bundoq qilib turib, bir ish Ovqat kerak emas. Yo'q, hozircha bitta bor ovqatim. Xo'sh, bizada normalniy bo'ldi uyimiz. Studiya qayerga ketdi? Ha? Studio. Studio kimidi? Ha, Sudomi bo'ldi. Sudo anaqada yurgan bo'lsa kerak. Rostdan ham qayerga yo'qolib qolding sen bola? Buzilgan kema topdim, xazina qilyapman. Ah, Jam. Yes, Starbekjon, zo'r. Kirdilar. Starbek. Короче, buni ham bitta reklama qilib qo'yamiz. Starbekjon yaxshi, yangi kanal ochganlar. Bunga ham obuna bosib qo'yasizlar, do'stlar. YouTube kanali kollaboratsiya qilsangchi? Nimani? YouTube kanal kollaboratsiya. Nima edi u? Uni kanallar bog'lab qo'yadi. Ko'rganmisiz? Nima qilsa? Tushunmadim to'g'risi. A, bo'ldi, tushundim man. YouTube kanallar bog'lab qo'yadi. Bitta qilib qo'yadi do'stlar hammasini. Hani bundoq kanal tagida yana bitta kanal turgan bo'ladi. Ha. Shu. Da, tushundim man ush. Da, qilsa bo'ladi buni ham lekin. Ey, Starbekjonni tepa qilib yuborishimiz kerak biza. Hammani skini bor o'zida. Ha? Hammani skini kompyuterda bor. Yo, Nerede? plancherda o'zim. Yo, menda Keyin tashlab berasizlar. Bu videodan keyin. Cho'tka bitta edit qilaman. Daraxt kerakmi, daraxt? Yo, mana bunaqa daraxtdan ishlatamizda, hozirchalik chiroyliroq bo'ladi-da, bro. Man narigi staklab yopib tashlabman. Voy, yo, yetmay qoldi-yu. Enderman ket. Temir qo'yib qo'ydim man bu yerda. Keyin daraxt. Voy, Enderman kelyapti. Oğlum Enderman. Kichkinagina qilib qo'ysak. Zombi olinglar ey. Manda Enderman. Ma. Minus. Mana bro. Ey, men bitta ozgina toshim bor ekan, shuni hachab olib tursangiz, bitta cho'pam bor mana. Buni ham olib olasiz. Ey, uzr, mana. Mana buni ham olsangiz, qo'lingizga olsangiz yoritadi. Kim karli? Qaytib Enderman. Mana ishini yopib turaylik hozircha. Men hozir ani paqir yasayman, paqir. Enderman tiqilib qolibdi. Maza-yu. 100. Ha, oldimmi? Ey, Mollar bilan o'rtoq bo'lib yuribdi. Mollar bilan o'rtoq bo'lib yuribdi. Enderman. Ey, uzr. Ay. Maza qilsam dedim. Boqamiz ekan. Ammo zombi o'ta ko'p ekan bor. O'yin qanaqa, osonmi yo qiyinmi? O'yin esimda yo'q lekin. Aa, zombi buni shuni chiqaman deman o'sha. Bu yerda qalqon kerak bo'ladi. Mana temir qo'yib qo'ydim bolalar, ishlab turinglar bemalol. Mana bu narsalarni. Shit esib olaman. Mana shu shit yasamoqchi edim. Faqat zombi kelyapti. Daraxt qolmadi-da. Mana bitta bor-u. Yasa bering. Yo, menda bo'ldi, daraxt bor endi. Ama mana bu daraxtni uyimizga ham olib kelay ozgina. Tomponni yopishga. Tepa qilaylik. Shuni tepa qilib yuboringlar, Starbekjon. Oy, qoch, yo'qol, ikkalini. Uy, o rahmat. Endi tepa Bekjon, Mustafa. O, rahmat, oldim, rahmat. Opa. Cho'tga. Mana endi zo'r. Eshikni yopib qo'yaylik. Kelishi mumkin bizga. Toptirib kirib kerak. Uy, nima bo'ldi hozir? Ishqil uyga zarar yetmabdi. Molxona yo'q, molxonaga.